Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Ravshanbek Xoniyoz. Mana sizlar boshqa davlatda, boshqa shaharda bo'lib qoldinglarda, ishsiz qolib ketdinglar. Nima qilasizlar? Qayerga borasizlar? Qaysi ish bilan shug'ullanasizlar? Shu savolni o'zingizlarga beringlar. Men sizlarga yaxshi taklif bermoqchiman. Agar siz savdo menejeri, sotuv menejeri deymiz, sotuv menejerini kasbini egallasanglar, sizlar xohlagan davlatda, xohlagan shaharda, xohlagan vaziyatlarda chiqib keta olib, pul ishlab topishingiz mumkin. Nima uchun? Chunki har bir korxonaga sotuvchi kerak, har bir korxonaga menejerlar kerak. Ishlab chiqaruvchilarga ham, optim magazinlarga ham, sotuvchilar kerak, yaxshi sotuvchilar. Shuning marhamat kelinglar do'stlar. Biz sizlarni o'zimizni hozir yangi 15-chi patok grupa ochyapmiz va sizlarga shu bilimlarni beramiz. Kim yaxshi tugatadigan bo'lsa, bizni hozir ochiladigan kafelarimizga, ochiladigan sport klublarimizga ishga olamiz. Albatta, uni shu odamlarni kelgan operatsion menejer kasbiga o'rgatamiz. Bu ham bo'ladi keyingi kursimiz. Eng yaxshilarni, eng yaxshi o'quvchilarni operatsion menejerlikka top menejer deb gapirardik-ku har doim. Top menejerlar kim bu? Bu boshqa korxonada boshqarib kelayotgan odamlar. Boshqaruvchi bo'lishni xohlasanglar, marhamat, birinchi etapda mana savdo menejerini o'rganinglar, kasbni sotishni o'rganinglar va kasbni o'rgangandan keyin bizlar albatta shu operatsion menejer kursiga sizlarni taklif qilamiz, o'rgatamiz, ish bilan ta'minlaymiz va yaxshi bitta kasbga ega bo'lasizlar. Salomat bo'linglar do'stlar. Sizlar bilan Ravshanbek Xoniyoz.